O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi bu yilgi saylovda ham munosib ishtirok etish maqsadida hududlarda tashviqot tadbirlarini olib borayotganidan xabaringiz bor. Bu jarayonda partiyaning Toshkent viloyati faollari, boshlang'ich partiya tashkilotlari, volontyorlik guruhlari ham faol targ'ibot tadbirlarini olib bormoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Toshkent viloyati Zangiota tumani Eshonguzar mahalla saylovchilari bilan bo'lib o'tdi. Xalq demokratik partiyasi ilgari surayotgan dasturlardan biri investorlarga chetdan kelgan investorlar bilan bir xil imtiyozlar berilganligi men ko'proq quvontirdi, sababi o'zimizdan chiqayotgan investorlar, tadbirkorlarimiz ko'proq o'zimizning mahalladagi fuqarolarni ish bilan ta'minlaydi. Ayollarimiz bevosita ishlaydi. Demak, bu Xalq demokratik partiyasi ijtimoiy partiya bu. Shu xalqlarni qiynayotgan, ijtimoiy sohada faoliyat olib borayotgan fuqarolarimizga yordam beradigan partiya deb hisoblayman. Partiyaning asosiy maqsadlaridan yana biri fuqarolar barcha ta'lim muassasalarida sifatli maktabgacha, o'rta, oliy ta'lim, shuningdek kasbiy ta'lim olishi malakasini oshirishi uchun teng imkoniyatlar yaratishga qaratilgan. Hozir eng dolzarb siyosiy jarayon ketyapti. Xalq demokratik partiyasini oldiga qo'ygan vazifalar juda ham menga yoqdi. Ayniqsa mana pensiya yoshidagi, pensiyalarni ko'rinishi, tibbiyotga bo'lgan, dori-darmonlarga bo'lgan o'sha dasturga kiritilganligi juda yoqdi. Tibbiyot sohasida ham dori-darmonlarni, dorixonalar ko'payib ketgan, har xil narxlarda buni bir tizimga tushirishi haqida ham dastur qo'yilgan. Xullas Xalq demokratik partiyasini o'ziga oldiga maqsad qo'ygan maqsadlari hammasi xalq uchun, xalq farovonligi uchun bo'lgani uchun menga juda ham yoqdi. Shuni unutmaslik kerakki, mamlakatimiz taraqqiyoti har birimizning o'z qo'limizda. Shunday ekan, saylovda faol ishtirok etib, munosib nomzodlarga ovoz beraylik.